Ona, armoningiz bormi desam, ko'zingizni yumib oldingiz. Armoningiz bormi desam, ko'zingizdan yosh oqdi. Armoningiz bormi desam, dod deb yig'layapsiz. Nima armon, o'shani ayting. 35 yildan beri kuttirayotgan, ayting desam, akangiz aytmagan, ukangiz aytmagan, opangiz aytmagan bitta so'z borda. Shu so'zni men 35 yildan beri og'zingizga qarayman, shuni aytib yuborarmikin deb, bugun endi shu so'zni eshitay, armon bo'lib qolmasin deb nima qilyapman-da o'g'lim. Qaysi so'z, ona, desam, bir o'zlarini to'xtatdilar-da, deydi. O'g'lim, bir marta bo'lsa ham men sizni sog'indim, ona, deng. Chunki siz kechasi uxlab, ertalab turib, bag'rimga otilib, bo'ynimga osilib, ona, men sizni uyquda sog'inib qoldim, uxlabdir deysiz. Bog'chaga borib, bog'chadan kelib, bo'ynimga osilib, yuzimdan o'pib, bog'chada men sizni sog'inib qoldimdir deysiz. Maktabdan kelib ham bo'ynimga osilib, yuzimdan o'pib, men sizni sog'inib qoldim, maktabdadir deysiz. Shu gapni katta bo'lib aytmay qo'yodingiz. Shu gapni men 35 yildan beri kutyapman, dedilar. Ichimdan, deydi, bir hayqiriq keldi-da, deydi. Ayoqlarini quchoqlab, ona, ona, men sizni juda ham sog'indim deyishimni bilaman. Ey Robbim, dunyoga farzand keltirib, onalik baxtidagi onalarni eng baxtlisiman. Chunki farzandimdan oxirgi so'zimni eshitdim. Men farzandlarimdan roziman. Sen ham meni farzandlarimdan rozi bo'lgin, dedilarda. La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh deb jon taslim qildilar. O'zingiz boshliq janozani o'qib, fatihalarni o'tkazdik-ku. Endi armon menga o'tib qoldi, o'rtoq, deydi. Ha, desam, qachon qabristonga borsam, boshlarida turib onamga aytaman, ona, ona, men sizni sog'inib keldim, men sizni rosa ham endi sog'indim deyman. U qani endi onamni ovozlari eshitilsa, qani edi mani bu gapimni eshitsalaru, shunga qarab bir voqea bo'lsa deb o'ylayman, dod deyman qabristonda, deydi. Endi qani edi onam shu so'zni ertaroq aytganlarida edi, har soatda sog'indim deydi. Endi armon menga o'tib qoldi, deydi. Sizni biz ham bir aqlimizni ishlatib, bir ko'zimizni ochaylikki, bizni onamiz qaysi so'zimizni yaxshi ko'rib, qaysi bir so'zimizni og'zimizga qarab turar ekan, a?